13 million. Uchqo'rg'onga olib ketasizmi? Yo'q, Uchqo'rg'ondan boshqa olaman. 3 millionga. 3 mingga kattaroqmi? Ha, O'ta o'ta katta. o'lay. To'pli otlarni. Boshqasiga almashtirib kelib beraymi? Yo'q, kichkina Bering, ekan. bering, kichkina ekan u, kichkina ekan. Keling, keling, olib kelib beraman. Shunday ichadi. Keling, olib kelib bering. U yerga tegyapti. Bu toychoq nechi pul ekan aka? Toychoq. 8 million 100 ming. Yaxshi. Sharxon mol bozori. Nechi pulga sotildi dedi buni? 13 millionga. Buni ham siz oldingizmi? Yo'q, men sotdim, Ha, piyoq ha, oldim. ha, ha. Ha, yaxshi. Pulli bo'lsin aka. Yaxshi kunlarda minib yuring, maza qilib. Hozir o'lingiz minatda. Yo o'zi minasizmi? Ha, shu tart. Chavandoz ham mana shu bola. Sekin so'ng. Yaxshi kunlarda mining. Hali bir gap bor a. Hali otam egasini topadimi bir narsalar degan. Baraka. Yaxshi odamlardan oldik. Baraka. Xudo xohlasa, Xudo xohlasa. Baraka, yaxshi, Xudo xohlasa. O'zizniki dehqonchiligingizmi bu? Yo'q, men ham og'amman, toylar. Ha, ha. Boqib katta qilib olib chiqdingiz. Javob, turaveradi. Pulli bo'lsin. Ana. Yaxshi kunlarda mining. Kallasi katta ekan. a? Kallasi. Nima oyog'ini og'rityapti, o'rta oyog'ini. Tosh, tosh, tosh. Ha. Uribdi ham. Ha, taqa qoqish kerakmi? Uribdi-da. Yaxshi ketadi.